Maqsadimiz tibbiyotda dolzarb bo'lgan mavzularni chet el sara adabiyotlaridan foydalangan holda ona tilimizda tomoshabinlarga yetkazishdan va shu orqali o'zbek tibbiyoti rivojiga salmoqli bo'lsa-da o'z hissamizni qo'shishdan iborat. Prelatent, latent bosqichdan keyingi 3-chi bosqich bu temir tanqislik anemiyasi bosqichi. Bu bosqichda xuddi latent davrdagi laborator o'zgarishlar bilan bir qatorda klinik o'zgarishlar, klinik belgilar namoyon bo'lishi qo'shiladi. Biz temir tanqislik anemiyasini klinik belgilarni ikki guruhga bo'lishimiz mumkin. Umumiy belgilar va xususiy belgilar. Umumiy belgi nima degan? Barcha anemiyada mavjud bo'lgan belgilar. Ya'ni anemik sindrom belgilari. Biz bu anemik sindrom belgilari bilan qaysi turdagi anemiyaligini farqlay olmaymiz. Anemik sindrom belgilariga nimalar kiradi? Ular bosh aylanishi, umumiy holsizlik, lanjlik, kam harakatlilik, ozgina mehnat qilsa ozgina jismoniy harakatdan keyin tez charchab qolish yoki ozgina jismoniy harakat, kam masofaga yurgandan keyin zinadan ko'tarilgandan keyin yurakni tez urishi, hansirash, bosh og'rig'i, bosh aylanishi, undan keyin tashqari ko'z oldining qorong'ulashishi, masalan o'tirsak birdan turib ketsa ko'zini oldi qorong'u bo'lganday bo'lib bosh aylanib ketishi, ba'zi hushdan ketish holatlari ana shular bo'lishi mumkin. Ya'ni bu xususiy belgilar. Bitta shu belgilar bilan tamom bo'ldi temir tanqisligi anemiyasi deb diagnoz qo'yish aslo mumkin emas. Endi xususiy belgilar. Temir tanqislik anemiyasiga xos bo'lgan xususiy belgilarga sideropenik simptomlar deyiladi. Sideropenik sindrom deyiladi. Undagi belgilar. Birinchi navbatda pikatsizm. Pikatsizm nima degani? Yeb bo'lmaydigan narsalarni xush ko'rib iste'mol qilish. Masalan, bular bo'lishi mumkin. Bo'r, kesak, xom go'sht bo'lishi mumkin. Xamir, un, tish pastasi. Undan tashqari shu quruq choy, mana choy damlagandan keyin qoladi, shambasi yoki sham bo'lishi mumkin, achchiq choy bo'lishi mumkin. E'tibor beryapsizmi? Bu normal holatda yeyiladigan narsa emas-da bular. Ana shularni yaxshi ko'rib bir yegisi kelish hissi paydo bo'ladi. Ikkinchi belgilar bu ishtahaning pasayishi, ovqat yeyotganda tomog'iga tiqilib qolganday bo'lish hissi, yutunganda tomoqqa tiqilish hissi, ishtahasizlik, lab burchaklarining yorilishi, tilning yorilishi, tilning achishi, glossit, keyin bundan tashqari xotiraning oldingiga nisbatan susayishi, voqea hodisalarni eslab qololmaslik, diqqatsizlik, mana shunaqa belgilar kuzatilishi mumkin. Uchinchi sideropenik sindrom belgilari bu yoqimsiz hidlarni yoqtirish. Nimalar misol bo'lishi mumkin? Benzin, kerosin hidlarini, lak hidlari, mana ustachilikda ishlatiladigan laklarni, hidlarini yoqtirish, bo'yoqlarni, atseton hidini yoqtirish, rezinalarni hidini yoqtirish, yangi olingan poyabzal shuni hidi bo'ladi. E'tibor bergan bo'lsa, shuni hidini yoqtirish. Keyin mashinalar tutun chiqadi-ku orqasidan. Ana shu mashinani tutunni hidini yoqtirish, naftalinni hidi. O'zi sog'lom odamda umuman anemiyasi, boshqa anemiyalar yoki bunday oddiy normal holatda unaqa belgilar odamni ko'ngil behuzur qilsa, temir tanqislik anemiyasi bo'lgan bemorlarimizda mana shunaqa hidlarni yaxshi ko'rish paydo bo'ladi. Tirnoqlar. Chunki ularda o'zgarish yo'q, chunki ular
aytamiz, tez o'sadi. Ularda kislorodga talab yuqori. Endi gemoglobin kamaygani uchun temir tanqisligi anemiyasida shu soch tirnoqlarda o'zgarishlar yaqol ko'zga tashlan. Sochlarni sinuvchan bo'lib qolishi, sochlarni yorilishi, uchlarini yorilishi, tashqari tirnoqlarni yumshoq bo'lib qolishi, tirnoqlarda kundalang chiziqlar, ya'ni mana shu kundalang chiziqlarni paydo bo'lishi qaraganda bilinadi. Ushlab ko'rganda tirnoqni bilinadi. Terining quruqlashishi, tirnoqlarni yupqalashishi, sinuvchanligi. Bundan tashqari kaylanuhiya, ya'ni tirnoqlarni baraban ko'rinishi, baraban tayoqchasi ko'rinishi, ya'ni qoshiq simon ko'rinishga kelish. Bu ham shu kislorod aytganimizda yetib bormagani uchun. Bular do'stlar sideropenik sindrom belgilari edi. Bularni masalan temir tanqisligi anemiyasi bo'lgan bemorda hammasi birgalikda uchrashi shart emas, qaysidirlardir uchrashi mumkin, uchrashi kuzatiladi. Doskada barchasi yozilgan, bemalol bularni esda qolishi uchun tartibli qilib konspektlashtirib olib bemalol o'rgansalaringiz bo'ladi. Bundan tashqari kursimizda tayyor konspekt materiallar qo'llanmalari ham beriladi. Videodan tashqari bu videolarni ko'pchilikka yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling. Kanalimiz rivoji bir-biridan manfaatli videolar to'xtovsiz ravishda chiqishi uchun kanalga obuna bo'lishni hamda yaqinlaringizga ulashishni unutmang. Sizning layklaringiz va izohlaringiz lavhalarimizni ko'pchilikka yetib borishiga xizmat qiladi. Sizning sarflagan bir necha soniyangiz nafaqat kanalimiz, balki tibbiyotimiz rivoji uchun qo'shgan ulkan hissangiz bo'lishi mumkin. Endi do'stlar, temir tanqisligi anemiyasini diagnostikasi, shu tashxisni qo'yishimiz uchun bizga qanaqa tahlillar o'tkazilishi kerak va qon tahlil natijasida qanaqa o'zgarishlar bo'lishi kerak, shular bilan tanishib chiqamiz. Demak, biz birinchi navbatda temir tanqisligi anemiyasi tashxis qo'yish uchun umumiy qon tahlili o'tkazishimiz kerak. Umumiy qon tahlilida eritrotsitlar miqdorining kamayishi, gemoglobin miqdorining kamayishi, gemoglobinning miqdorini qanchalik kamayganiga qarab anemiyas darajalarga bo'linadi. Yengil, o'rta va og'ir daraja. Yengil darajada o'zi bilamiz, gemoglobin 130-115 gram taksim litr qiymatga ega bo'lishi kerak normada. Yengil darajasi 90 dan 129 gacha. Masalan, bo'lishi mumkin 97 bo'lishi mumkin, 100 bo'lishi mumkin, 90 bo'lishi mumkin. Bu yengil daraja. Ikkinchi daraja o'rta og'ir daraja, ya'ni 70 dan 89 gacha. Yengilni pastki chegarasigacha 70 dan 89 gram taksim litrgacha gemoglobin. Og'ir darajasi esa 69, undan ham past bo'lishi mumkin. 50 bo'lishi mumkin, 30 bo'lishi mumkin, masalan. Ya'ni qon tahlilida biz gemoglobin miqdorining kamayishini ko'rishimiz mumkin. Va shu bilan bir qatorda rang ko'rsatkichini pasayishini ko'ramiz. Gipoxrom. Endi keyingi ko'rsatkich, masalan, trombotsitlar miqdori jamuncha kamaymagan bo'ladi, leykotsitlar miqdori ham normada bo'ladi. Keyin retikulotsitlarning miqdori normada bo'lishi mumkin. Agar qon yo'qotishdan kelib chiqqan, gemorragiyalardan kelib chiqqan temir tanqisligi anemiyasi bo'lsa, retikulotsitlar miqdori oshgan bo'lishi mumkin. Biz buni aytib o'tdik, eritropoietin gipoksiya natijasida eritropoietin sintezi ortishi, eritropoyez jarayonini faollashtirishi natijasida yetilmagan eritrotsitlar miqdori, polixromatofil eritrotsitlar miqdorini ortganini ko'rishimiz mumkin. Uni miqdori ortadi demak. Keyin zardobdagi temirga qaraymiz. Zardobdagi temir miqdori 6.6-dan 25 gacha bo'lish kerak bo'lsa, shu zardobdagi temir miqdori kamayganini ko'rishimiz mumkin. Bu aniq narsa bo'lsa. Temir kamaymasa, temir tanqisligi anemiyasi tashxisi qo'yilmaydi. O'zi boshqa anemiyalarda ham
Temir tanqislik anemiyasidan diagnostika qilish maqsadida zardobdagi temirni miqdorini ko'rish mumkin. Eritrosit morfologiyasidan ham ajrata olish mumkin boshqa anemiyalardan. Zardobdagi temir miqdori kamayadi. Temir kamaygandan keyin zardobdagi transferin o'ynaydik. Bog'langan transferin kamayadi. Bog'lanmagan erkin transferin miqdori ortadi. Bog'lanmagandan keyin transfer erkin transferin miqdori ortadi zardobda. Zardobdagi ferritin zaxirasini ham miqdorini kamayganini ko'rishimiz mumkin. Keyin do'stlar, biz yashirin qon ketish bormi, yo'qmi, shuni bilish maqsadida axlatda qon bormi, yo'qmi, shuni bilish maqsadida ham axlat analizini o'tkazishimiz mumkin. Undan tashqari oshqozon ichak rentgenoskopiyasini o'tkazishimiz mumkin. Nima uchun? Chunki etiologiyasida aytdik, oshqozon ichakda shu endi bemorni fikrlari eshitganimizga qarabdi. Shundan kelib chiqib oshqozon ichak yaralari bo'lsa, agar shu natijasida kelib chiqishi mumkin, rentgenoskopiya o'tkazishimiz mumkin. Qon ketishini so'rab surishtirishimiz mumkin bemordan. Albatta buni so'rash kerak. Keyin eritrotsit hamda leykotsit morfologiyasiga e'tibor qaratamiz. Eritrotsitlarni gipoxrom, ya'ni ularni mikroskop ostida qaraganimizda rangining ochlashishi, o'rtasini oqarishi eritrotsitlarni ko'ramiz. Hamda normaga nisbatan MCV qiymat normada 80 bo'lsa, mikrometr kub bo'lsa, hajmini kichrayganini ko'rishimiz mumkin. Mikrotsitlar gipoxrom anemiya deb aytdik shu sababli. Keyin do'stlar, yana boshqa anemiyalardan diagnostika qilish maqsadida so'rab surishtirgan natijalarimizga qarab bilirubin miqdori masalan tekshirib ko'rishimiz mumkin. Bog'langan, bog'lanmagan bilirubin fraksiyalarini tekshirib ko'rishimiz mumkin. Bular do'stlar diagnostikasi edi. Temir tanqisligi anemiyasi tashxisini qo'yishimiz uchun bizga kerak bo'lgan tahlillar va ulardagi o'zgarishlar edi. Endi davolashga o'tsak, eng birinchi navbatda biz sababini aniqlashimiz kerak. Masalan, diagnostikada o'sha qon tahlilida ko'rdik, temirni miqdorini kamaygani, eritrotsitlar morfologiyasi. Endi bunga birinchi navbatda temir preparatini berishdan oldin asosiy sabab nima uchun kelib chiqdi shu kasallik, shuni birinchi navbatda topishimiz kerak va shu sababni bartaraf etishga harakat qilishimiz kerak. Masalan, uni oshqozonida kamchilik bo'lsa, aytganimizdek gastrit yoki yazvalar bo'lsa, uni davolamasdan turib biz temir preparat berganimizni umuman foydasi bo'lmaydi. Shu sababli asosiy sababni bartaraf etishga bor kuchimizni qaratishimiz kerak. Endi ikkinchi tavsiya, temirga boy mahsulotlarni ovqat ratsioniga kiritish tavsiya qilishimiz kerak. Lekin bu uncha ham effektiv emas. Chunki temirga boy mahsulotlar, shu aytganimizdek baliq, go'sht mahsulotlari, sabzavotlar, olma, dukkakli mahsulotlar, loviya, shularni tavsiya qilamiz. Lekin bir kunda ovqat, bir kunlik ovqat ratsionida iste'mol qilinadigan temir miqdori o'rtacha 15-20 mg tashkil qilsa, shu temirni atigi 10% so'riladi. Atigi 10%. Bu orqali biz temirni miqdorini normaga qaytarishimiz qiyin. Endi ja effektiv emas bo'lsin. Uchinchisi, temir preparatlar beramiz. Temir qanaqa preparatlar beriladi? Bu diskaslarda qatnashsalaringiz, kursga qatnashsalaringiz o'shanda tashlab beriladi. Ro'yxat qanaqa temir preparatlari. O'zingiz bemalol topib olishingiz mumkin. Keyin agar zarurat bo'lsa, temir preparatlariga qo'shimcha miqdorda B guruh vitaminlar, B1, B6, C vitamin. C vitamin nimaga? Chunki ular aytdik, C vitamin kam bo'lsa ham o'simlik mahsulotlari orqali qabul qilingan temir plus 3 temir plusga ketib olmaydi. C vitaminni shu tomonlama foydasi bor. Keyin e'tiborli jihati, biz temir preparatlari orqali davolarkanmiz normaga, agar shu bemorni holati yaxshilana boshlasa, darrov birdaniga preparatlarni ber
berishni to'xtatmaslik kerak. Ular dozasini kamaytirib borib, berishni davom ettirib, ferritinning miqdorini nazoratda saqlangan holda preparatni miqdorini kamaytirib borishimiz kerak. Do'stlar, demak biz hozir siz bilan temir tanqislik anemiyasi bilan to'liq batafsil tanishib o'tdik. Menimcha qiyinmas mavzu, biror qiyinchilik tug'dirmaydi. Birinchi normasini o'rganing, metabolizmni. Keyin videoni yozib olib, kasbek qilib, mana ma'lumotlar hammasini qulay bo'lishi uchun sizga endi og'zaki aytsak, eslardan chiqib ketishi mumkin, barchasini yozilgan. Va Xudo xohlasa, agar kurslarimizga qo'shilsalar, tayyor qo'llanmalar, ular morfologiyasi, rasmlari, undan tashqari vaziyatli masalalar, mana bu yerda temir, transfer, ferritin, bular normalari bilan berilgan holda birgalikda vaziyatli masalalar ishlab, diskussiyalar qilib, bilimlarimizni mustahkamlaymiz. Agar kimdadir savollar tug'ilsa, bemalol kommentariyaga yozishlaringiz mumkin. Qo'shimcha taklif, fikrlaringiz, bizdan biror xato aytgan bo'lsa, bemalol kommentariyaga fikrlaringizni yozinglar. Ajratgan vaqtlaringizga rozi bo'lsalaringiz, bo'ldi, biz xursandmiz. Foydali bo'lgan bo'lsa, do'stlarga ulashishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Thank you.